Ассалому алейкум, узак яқиндан томоша қилиб турган ака-укалар, опа-сингиллар ва хурматли каналимиз азолари, сизлар билан мен Шомурзаев Рамазон. Мана бугун посолствомизга келдик. Шу билан бирга собиқ президентимиз Ислом Абдуғаниевич Каримовни хотирлаб ҳам кетай деб, мен шу ерга кирдим. Мана ўзларингиз ҳам кўришларингиз мумкин, ҳамади топ-тоза, чиройли. Мен акай, олдиларига гуллар экиб қўйибди. Чиройли қилиб. Дам олиш учун ўтириб, мана скамейкалар қўйиб қўйган. Ҳамма жой ёмғор бўлганлиги учун озгина холроқ бўлиб турибди. Шу билан бирга посолствога кирдим ҳозир. Тўғриси, ҳозирги кунда посолстводагиларга murojaat qilganim to'g'risi afsuski iloji bo'lmadi. Yaxshi o'tirib oldim, keyin gapiraman. Так, mana o'tirib oldim, xudo xolasa. Endi hozir nima bo'lganini aytib beraman sizlarga. Xullas, posolstvoga bordim, konsulstvoga ham bordim. Birinchi konsulstvoga bordim. Meni qiziqtirayotgan savollar hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida qanaqa yangiliklar bo'lyapti, qanaqa shart-sharoitlar yaratilyapti migrantlar uchun. O'sha savolni ko'tarib borgandim. Ular posolstvoga yubordi. Posolstvodan u yerga kirgizishmayman deb, voy, do'at deyishdi. U yerdan keyin bu yoqqa yana qaytarib yuborishdi. Xullas, konsulstvoga kirganimdan keyin u yerdagilar intervyu bermas ekan. Telefonlarimni ham hamma narsamni olib qolishdi kirayotgan joyda hammaylar unisi. Ichkariga kirganimda bir aka bilan uchrashtirdi. Aka hozir sumkamda telefon nomer berdi. Toshkentga murojaat qilar ekan bular. Har bitta qilgan ishini Toshkentga aytib turar ekan. Ularda Telegram sahifalari ham bor. O'sha yerda joylab borishar ekan. Xuddi o'shaga telefon qilib operatorlariga meni qanday savollarim bor, o'shalarni aytishim kerak ekan. Aytganimdan keyin ular menga bironta kunni belgilab, kim bilan uchrashish kerakligini o'sha narsaga ruxsat bersa, keyin intervyu berishar ekan. Ungacha bermas ekan. U narsalarni ham men yomon deganim yo'q, yaxshi ham deganim yo'q, hech narsa deganim yo'q. Endi shunaqa qonun qoidasi bor ekan. Shu hozircha yangiliklar hozir mana bu yerga bir ikkita videolar qo'yaman. O'sha yerda zagran pasport olish, o'shanaqa pasport yo'qotganlarga qancha shtraflar bor ekan, o'sha yerdagi ma'lumotlar hammasini rasmga tushirib oldim. Hammasini bitta-bitta qo'yib ketaman shu yerga. Xudo xolasa, yana yangilik bo'lib qolsa, ko'ramiz, xudo xolasa aytaman. Sog' bo'ling, salomat bo'lasizlar. Hammaga omad, charchamaysizlar.